Дальше. Oha, dada, nima qilyapsiz? Kir yuvaman, kir yuvaman, nima qilyapman? A, keliningizni yuvarib. Kelin yuvgani kerak emas, o'zimni yuvib bilaman zakonni. Sizlar baxtli-ku, bir-biring uchun yaralgansizlar. Qani aytami? Zir. Ye onangni, desam qara, onang ham yo'q jonim. Shokolad qanaqa ketib zakonnimi kelin? Bizga endi shokolad keltiradigan парочка miz yo'q-ku. Uzr, uzr, uzr. Uzr. Kelin mana nasib bo'lsa siz o'ylabsiz-ku. Dada, nima deyapsiz? Xotinimni yaxshi ko'raman man. Yo'q, hamma ham o'yladi-ku. Endi o'sha payt tushunasan sen mani, sen kuchuk. Aha, tushundim dada. Bir soat, bir soat. Dada, Xitoyda elektroxotin. Iya, elektromobilni ko'ruvdik, elektroxotin. Mana yo'q ekan knopkasida orqasiga bosasiz yonadi. Mana shu robot sizga dada, любой aytganingizni qiladi. Ayting. Endi jonim. Ey dada, malomat. Ha, mayli, malomat qilib, achiq qilib ko'k choy damlang. Давай. Chaqqongina ekan a? Dada tek bilan ishlaydi robot bilan. Mayli, menga shu ish pislarni qilaversa bo'ldi, sen nima deb o'ylayapsan? Man uyga kiraman. Ye, malomat. Dada lekin Hep deb o'zingdan bo'lgan, o'zingga o'rgatsa, kar yo'qmi? Malomat qil. Секундочку, можно? Секундочку, ha? Ha dada, nima bo'ldi? Nima bu? Onangni ichagi. Tastes like a Kazakh shit in my mouth. Oramizda yo'q. Мой кайф заработан потом и кровью.